Oltinko'ldanmidi? Baliqchi. Baliqchidan. Yurgani ochilmaganmi? Shu Damazni shogird bolalar olib qolgan ekan. Motorini tushirib qo'yganmiz, akalar. 170 ming yurgan mashinada shardomga kasal, авторасход. Endi история qo'yamiz. Sababi ishimiz shu, sohamiz shu. Aka, mashinani egasi motor tushirganimizdan keyin bitta история qo'yib qo'yamiz deb aytuvdik. Shunga bitta qo'yib qo'ying degandi, aka. Mana baliqchiliklar bo'lsa, tanisa ham kerak. Endi baliqchidan ham bor biz obunachi, kuzatuvchilar. Tushirib qo'ydik полный noldan yuzgacha motor. Xudo xohlasa, bo'lgandan keyin yana bitta yig'ilish jarayonlarini ham qo'yamiz. Kuzatishda davom etib turinglar, baliqchiliklar.